Piyodalar üç yönde ötüyken piyodan da ham yol vermedi. Siz o siyomka talep kılarsınız, doğru mu? Bir mi tuşas mı? Ha, şunu mu? Ana şu köpçülük haydovchilarimizdan ko'rmabman, bilmabman degan aşağı vajlar keltiradi. Va provardda yakunda esa ayanchli holatlar yuz berishini barchamiz kuzatib boramiz. Mana bu haydovchi ham xuddi shu fikrni aytayapti, ko'rmabman. Hozir biz mazkur haydovchining yo'l qo'ygan xatoligini uni video tasmada qo'yib beramiz va bevosita o'zi guvoh bo'ladi. Olib keling. Yo'l xavf joyiga o'taylik, maqsadga muvofiq bo'lardi chunki xavf uchastkasiga o'tiramiz. Gap yo'q, tamomlashdi. Charchamasmi? Hurmatli haydovchi, o'zi o'sha yo'l harakati qoidasini belgilangan tartibda o'sha piyodalar o'tish joyidagi piyodaga yo'l bermaganligi uchun menimcha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdi, to'g'rimi? Siz tomoningizdan e'tiroz bildirayotgan ekan, bir nafar fuqaro edi, piyoda edi va bir nafarga yo'l bermasligi mumkin degan fikr ilgari surdi. Etap kelayotgan bo'lsa, 2 va undan ortiq bo'lsa to'xtash kerak. Bo'lmasa odam kutish kerak, odam keyin bizdan keyin o'tish. Shu narsa qayerda bor? Qaysi qonunda? Mana o'qigandami? Yo'q, qaysi qonunda bor? Bo'rda kitob o'qiganman. Yo'q, lekin eng afsuski narsa yo'q. Bo'rda shuni yaxshi o'qib bilay, undan bo'lsa so'ranglar. Yo'q, amaldagi yo'l harakati qoidalarida piyoda deb qo'yilgan. Siz aytgan 1 2 nafar nafar belgilanmagan. 2 va undan ortiq bo'lsa. Agar sizda e'tiroz bo'lsa, bizni yuqori turuvchi organlarga murojaat qilish huquqiga egasiz, marhamat qilib o'sha uchun. Lekin hozirda inspektor belgilangan tartibda o'zini qonuniy ishini amalga oshiradi. Marhamat, hurmatli inspektor. Qilgan qoida buzarligini san olasizmi? Ko'rganim yo'q, uzr. Ko'rmadiz, ha? Ko'rib turibsizlar, barchada bir xil fikr. Ko'rmadim, uzr kechirasizlar. Ammo yakunda bir salbiy holat yuz bergandan keyin esa hammamiz afsuslanamiz. Barcha haydovchilarimizga ko'rib turganingizdek, nima? Ko'rganim. Ko'rmadim. Lekin bu narsa bahona bo'la olmaydi. Hurmatli haydovchi, o'z belgilangan tartibda sizga nisbatan inspektor tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi.